Bir ota 18 yil, 19 yil, 20 yil bir qizni katta qiladi. Kaftida ko'tarib katta qiladi. Dunyolarga almashtirmaydigan ne'matim deydi. Ne orzular bilan bir qizni uzatadi. Bechora qizcha borgan joyda otani uyida malikalardek bo'lib o'sgan. Otani malikasi bo'lgan, otaning erkasi bo'lgan, qalbini to'ri bo'lgan, lekin bir xonadonga kelin bo'lib borib u yerda ozor ko'ryapti. Jabr ko'rsatishyapti. Biz imommiz, elning ichida yuribmiz. Yaqinda bir aka kelib mana shu xonada meni oldimda yig'laganini ko'rsangiz. O'zi bitta qizim bor qor aka deydi. Meni gavharim, bu tilloyim, dunyodagi eng katta Allohni bergan ne'mati mana bu qizim. Meni qizim, shu qizim meni ko'rmasa ichki qoladigan darajada.